Surxondaryoda bankda amaliyot o'tagan talabalar o'zganing plastik kartasidan 75 million so'mni o'g'irlashdi. Jabrlangan fuqaroning murojaatidan so'ng qidiruvni boshlagan xodimlarning aniqlashicha, jinoyatchilar amaliyot davomida bankning barcha sirlarini o'rganib borishgan. Yigitlar tanishining nomiga sim karta rasmiylashtirib, noqonuniy amaliyotlarni bajarishgan va hattoki shovvozlardan biri mablag'ning katta qismini onasiga yuborishga ham ulgurgan. Naqd 59 800 000 so'mni. Talabalarning biri 2 yil 3 oy, ikkinchisi 2 yilga ozodlikdan mahrum qilinishdi. E'tiborli tomoni, ular plastikdagi pulni yechib olishda ham ehtiyotkorlikni maksimum qo'llatishgan. Xuddi Gollivud filmlaridagidek bankomatlardan biriga maxsus bosh kiyim, qora ko'zoynak va tibbiyot niqobini kiyib borishgan.